ichkilik bozlik insoniyat boshiga turli kulfatlar yog'diruvchi illatlar ichida eng dahshatlisidir. Uning keltirib chiqaradigan oqibatlari va kasofatlari haqida ommaviy axborot vositalarida bot-bot chiqishlar qilinib tursa-da, bu og'uvga ruju qo'yganlar kamayish o'rniga afsuski ko'payib bormoqda. Bir fransuz faylasufi ichkilik qamoqxonani to'ldirib turuvchi xizmatkor deb aytgan ekan. Bu gap nechog'lik hayotiy haqiqat ekanligiga Buxoro viloyatining Qorako'l tumanida sodir bo'lgan jinoyat tafsilotlarini ko'rib, o'zingiz guvohi bo'lasiz. Yil 6-oktyabr kuni kech soat 23:00larda 1991-yilda Qorako'l tumanida tug'ilgan Amin Safarov tuman markazidagi kafelarning birida Sardor ismli tanishi bilan ovqatlanib, uyiga ketayotganida Paxtakor mahallasidagi halqa yo'lda 4-5 yigitlar o'zaro gap talashib, janjallashayotganini ko'rib, ularning oldiga boradi. Bobur Xayrullayev, Nurbek Jumaqulov va Navoiy viloyatidan kelgan G'iyoz Danaqulov va boshqalar me'yoridan ortiqcha ravishda spirtli ichimlik ichib, jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimasdan, jamoat joyida shovqin ko'tarib, urushib talashayotgan yigitlarga Amin Safarov ham qo'shilib ketadi. O'sha kechasi kim kimni urdi, kim kimni do'pposladi, bilib bo'lmasdi. Tepada o'tirgandik, tushunmovchilikdan kelib chiqqanda bu. Tortishib qoldik. Keyin u yoqda Nurbek ismli boshqa ham bola bo'lgan. Bular o'zaro oldindan kelishmovchiligi bo'lgan. Bular Nurbek deb kelib urushib qolibdi biza bilan. Keyin bugunasi kun u G'iyoz Donaqulov bilan men bular yarashtirish maqsadida boraman. Safarov uyiga telefonlashib, shu kafeya borganimizda gapimiz qochib ketdi birdan, keyin urushib ketdik-da. Kafening ichida Safarov Amina endi kelib qoldi u ham chetdan. Qandir kirib qoldi. 7-oktyabr kuni kech soat 22:00larda bir guruh yigitlar Zarafshon mahallasining Do'stlik ko'chasida yashovchi Amin Safarovdan kechagi janjal uchun o'ch olish maqsadida uyiga kelib, uni urib do'pposlaydi. Nurbek Jumaqulov, G'iyoz Danaqulov, Ulug'bek Hakimov, Jahongir Boboqulov va Dilshod Nasullayevlar butun mahallani ostin-ustun qilib, hammani so'kib, haqoratlaydi. Bunday bo'lishini kutmagan Amin Safarov uyiga kirib, mol so'yadigan pichog'ini olib chiqib, yigitlarga tashlanadi. Birinchi to'g'ri kelgan yigit Dilshod Nasullayevni chap o'pka sohasiga pichog'ini tiqib oladi. Ko'rsatilgan birinchi yordamga qaramay, Dilshod Nasullayev kasalxonada vafot etadi. Tun qorong'usidagi urkaltak surkaltaklar, o'zini o'zi idora qila olmaslik tufayli bir bo'z yigit fojiali o'lim topdi. Arzimagan bahona sabab yigitlar tun qorong'usida birovni uyiga bostirib borishi aqlga sig'maydi. Oq aroqning kasofati yigitlarni quturtirib, jinoyat ko'chasiga boshladi. Gap talashgan yigitlarga yo'l-yo'lakay aralashib qolgan Amin Safarov esa qo'lini qonga botirdi. Uyimizga bostirib keldilar 10-15tasi. Chaqirib chiqdilar 2-3tasi. Keyin bizlar ham chiqib o'tdik. Sizlar nimaga kel, nimaga chaqiribsan? Desak, bachamni 2tasi olib ketaverdi. Men uchastkaga telefon qilaman dedim. Ona qaytdi-da, iziga ona-dada aralashmanglar sizlar dedi. Amina, sizlar aralashmanglar deb bunday qilib darvozadan bizlarni kirgizib qo'ydi. Keyin hay deb uyda o'tirdim, hech kelavermadi. Yuragim qisib ketdi, dadasini davlinasi ko'tarib ketgan, hech nimani bilmaydi dadasi. Shu joyda tik-tik to'xtagan, hech nimani bilmagan. Men keyin qarasam,
yo'l chekka tomonda barchamiz surrab kelayotgan ekanlar. Bu yoqda damas to'xtayapti. Damasa tiqisha kelyaptilar. Bilmayman, nimaga surrab kelyaptilar. Barchamiz unariga olib borib, urib-urib so'ng tanamda yumaklab olgan tizzasi bilan kiftidan ikkitasi tusam, bu yoqda 8ta, bu yoqda 8ta bacha yigitlar, zdorov-zdorov sportsmen bachalar olib kelyaptilar bacham. Keyin borib muzi qarasam, mani o'g'lim ekan. Shu qaragan vaqtim bittasi tepdi biqiniga 5-6 marta tepdi shu bacha. Keyin nima tepasan sanini? Sani bir nima qilaman desam, bacha qo'shdi mani izidan yugurib ketdim. Shunda bu bachalar plan o'zgaram, bilman nima bo'lgan, mani bacham qochgan. Bo'shashammi, bachalar mani ko'rinsang. Nima bo'lgan bilmayman, bacham qochib uydan aytanlar. Uya kirsa izidan ana otarlar, tosh otarlar darvozaga qarab. Hamman teshxorda qolganimman. Uni Muradla deb o'ylagan bilmayman nimaga. Men ko'rmadim. Men bichoq olib chiqqaniga, men shu bachangizda uro borib qarasam, 6-7 ta mashinadan qo'rqib qoldim mashinalar. Tergov davomida 5 nafar shaxsga ayb e'lon qilindi, jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan. Ular sudda 5 nafar shaxsga hukm o'qildi va jazo muqarrarligi ta'minlandi ularga nisbatan. Jinoyatning oldini olish maqsadida ularning har birining mahallasiga ta'minnomalar kiritilib, mas'ul mutasaddilar nisbatan intizomiy ta'sir choralari ko'rildi va kelgusida bu kabi mudhish jinoyatlarning oldini olish maqsadida tegishli chora-tadbirlar belgilanib, har bir xonadon bo'yicha mahalla, oila, maktab miqyosida tushuntirish ishlari, targ'ibot tashviq ishlari olib borilmoqda. Tergovda aniqlanishicha, Amin Safarovning jinoiy sheriklari Nurbek Jumaqulov, oliy ma'lumotli pedagog, G'iyoz Danaqulov, haydovchi, Ulug'bek Hakimov, Jahongir Boboqulov va Bobur Xayrullayevlar esa hech qayerda ishlamaydi. 6 nafar norg'ul yigitlar o'yindan o't chiqarib, sudning qora kursisida o'tiribdi. Hali hayot ostonasida suyagi qotmagan, yurt uchun, vatankoriga yarash uchun biror ish qilmay turib, sudlanganlik tamg'asini olgan bu yigitlarning ertangi taqdiri nima bo'ladi? Viloyat prokuraturasi tomonidan olib borilgan dastlabki tergov natijalariga ko'ra, Safarov Amin Nurullayevga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97 moddasi 1 qismi va 277 moddasi 2 qismi begaybandlar bilan Jumaqulov Nurbek Oybek o'g'li nisbatan Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismi agaybandlar bilan Danaqulov G'iyoz Doniyor o'g'liga ham 277 moddasi 3 qismi agaybandlar bilan Boboqulov Jahongir Azamat o'g'li Hakimov Ulug'bek Jumaqulovlarga nisbatan ham Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismi g bandi bilan Xayrullo Bobur Yunus o'g'liga nisbatan Jinoyat kodeksining 277 moddasi 2 qismi b bandlar bilan ayblov e'lon qilib, ehtiyot chorasi tanlanib, mazmunan ko'rib chiqish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Buxoro viloyati sudiga yuborilgan. Xalqimizda qarz ikki qo'ldan chiqadi degan gap bor. Qorako'llik Dilshod Nasullayevning fojiali o'lim topishida mahalla ko'yining profilaktika inspektoridan tortib Qorako'l tuman yoshlar ittifoqi kengashi va barcha mas'ul idoralarning ham bir qadar aybi bor. Bu yigitlarning kechalari tungi klublarda sang'ib yurishidan ko'ra el yurt ravnaqiga xizmat qilishga shay qobil farzand bo'lishi haqida o'ylashlari, ish bilan bandligini ta'minlashlari kerak edi. Mahallasida sudlangan shaxslar bormi? Bundan boshqa ham bir 2 kishimi, 3 kishi bor. Umuman 3 kishi bor. Ular oldin muqaddam sudlangan. Hozir ana profilaktika inspektorimiz nazoratda. O'zimiz ham haftada 10 kunda bir marta uchrashib, suhbatlashyapmiz. Hozir yaxshi ishga joylashtirganmiz, ishlayapti, oyligini olyapti, oilasi tinch. Endi bir necha marta suhbatlashganimizda aytyapti, ular jinoyatchilarga qo'l urmaslik, oilasi bilan tinch bo'lishi maslahat beramiz, tinch hozircha. Bundan tashqari mana yoshlar bo'yicha endi o'rinbosarlar mana bor, mahallamizdan o'qilingan 9 ta komissiyani bir yani voyaga yetmaganlardan bo'yicha ishlash bo'yicha komissiya a'zosi bor. Ular bilan birgalikda borib, maktablarda uyma-uy yurib, masalan, bog'chalarga borib, masalan, yoshlardan tarbiya ishlarini yoki bo'lmasa haqiqatda jinoyatga qo'l ursa kelajakda qanday oqibatlarga olib boradi va bu qanday masalan o'zi masalan sabab oqibat narsalarga olib yomon ishlarga olib borishini tushuntirib o'tyapmiz. Qorako'lda sodir bo'lgan bu fojia o'ylab topilgan yoki qasddan qilingan jinoyat emas. Bu shunchaki to'qlikka sho'xlikning
bir intihos xolos. Bu yurish turishida, ishida, o'qishida, mahallasida, hatto ota-onalari tomonidan yetarlicha tarbiya berilmaganligining hosilasidir. Bu joylarda, mahallalarda madaniy ma'rifiy tadbirlarning faqat qog'ozlarda bajarilayotganiga achchiq bir javobdir. Jinoyat ishlari bo'yicha Qorako'l tuman sudi Dasafarov Amjon Nurullayevichga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi ko'rib chiqilib hukm o'qildi. Safarov Amjon Nurullayevich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasining 1-qismi, 277-moddasining 2-qismida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilib, Jinoyat kodeksining 59-moddasi tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan jinoyatlar majburiy bo'yicha uzil kesil 10 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Shuningdek, Danaqulov G'iyos Doniyor o'g'li, Jumaqulov Nurbek Oybek o'g'li, Hakimov Ulug'bek Jumaqulovich, Boboqulov Jahongir Azamat o'g'li, Qayrullayev Bobur Yunus o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 277-moddasi 2-3 qismlarida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilib, ularning har biriga 3 yildan muddatga ozodlik cheklash jazosi tayinlandi. Hukm o'qildi. Dastlabki tergovda to'plangan va sud muhokamasida tekshirilgan dalillar yig'indisi hamda guvohlarning bergan ko'rsatuvlari bilan to'liq tasdiqlandi. Jinoyat ishi sud majlisida atroflicha o'rganib chiqilib, 6 nafar ko'cha bezorilarga nisbatan jazo tayinlandi. Qilmish qidirmish deb shunga aytsalar kerak edi. Ogoh bo'ling odamlar, ogoh bo'ling.